Tavba qildim. Odam ham tualetda o'ynab chiqdi ekanlar. Jili bo'lganmi bu odam? Bu odamingdan qilig'iga qara. 50 yoshda qurt kirdim ekan bunga. Gözüm zülfü zerde, hayallerde, saçları. Bu yurak seni izler hamon. Telbalaşa sevdim ey yaram. Ne Tavba qildim. Bu odamni o'zini osibdimi? O'zidan ketdi endi bu. Kelgin gulum erkalayin bog'. O'zingiz keldingizmi? Ertalabdan beri jilli qiliq qilasiz. Sen jillimisan, xotingina jilli qiliq qilgan yo muzika eshitishga qo'yasanmi? Ertalabdan beri amnaqa qilasiz.